Bu dunyoda eng zo'r odam otadir. Uyim deb, bolam deb umri o'tadir. Gunoh erur uning dilini ranjitmoq. Ko'zlariga tikka boqish xatodir. Ona mehri muhabbatda yagona. Sinovlarga sabr qilar mardona. Ellikka kirsak ham, 100ga kirsak ham, ertayu kech boshimizda parvona. Boshni fido ayla ata qoshig'a, jismni qil sadqa ana boshiga. Kun tuning aylaganing nuri.